Seshanbani yomg'ir desa, bir kun sovug'ini yesa, isib olar ertagilda. Assalomu alaykum. Bevafoga bitgan haqli shikoyatning varaqli. Kalibrlari o'rta yirik bo'ladi. Ozor topib tursa, kirib qolar ertagilda. Noyabr oylari ko'chatlari. Ertagilda, ertagilda. Bitta bu daraxtda emas, mana, do'stlar. Unga berib Mana kalibri judayam yirik. Endi Bog'imiz 2ga 4 sxemasi ekilgan, do'stlar. Hammasi hosilga kirib o'tib qo'ygan. Judayam zo'r, do'stlar. Ko'chatlarni.